Вообще. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Avtolider bugun sizlar uchun GT53 taqdim etadi. Bu narxi 108 ming, test drive boshladi. Salonimizga xush kelibsizlar, hurmatli obunachilarimiz. Nima qilamiz? Sport Plusdan boshlaymiz. Salonimizni ko'ryapsizlar. Полностью карбоновый отделка, avtomobilimiz juda yurishlari zo'r. 435 ta ot kuchi bu avtomobilimizda, 4,5 sekund 100 gacha. Bu avtomobilimiz sal жесткий, sababi полностью подвеска si спортивный qilingan bu avtomobilimizda. Va bu avtomobilimizning eng katta pluslari bu, albatta, вид i, hurmatli obunachilarimiz, juda chiroyli ishlangan, управляемость, hamma narsa на высшем уровне. Обогрев сиденья, Burmester akustika, 360 kamera, mana qaranglar, автоторможение, mashinani ko'rib o'zi to'xtab beryapti chalg'iganinglarda. Endi bu hozir to'xtamadi, o'zim to'xtadimu. Undan tashqari AMG сиденья da дополнительный комфорт beradi sizlarga. Avtomobilimizda rejim вождения ikki taraflama o'zgaradi, hurmatli obunachilarimiz. Xohlasanglar ruldan, xohlasanglar mana bu yoqdan o'zgartirasizlar. Undan tashqari mana bu спортивный подвеска, bu yoqda stabilizatsiyani o'chirib yoqish, mana bu orqa крыло ni ko'tarish, hurmatli obunachilarimiz. Hujjat rullarni qaranglar, полностью karbondan qilingan. Mana buni o'chiramizda. Bitta avtomobil ko'tini otishini ko'ramiz. Вообще cho'chitadi avtomobil, hurmatli obunachilarimiz. Hozir qilganini ko'rdinglar, вообще odam. Eh, bu avtomobilni, mashinani haydash biladigan olish kerak, sababini ko'rdinglar. Hozir bitta движение qilaman deb ancha pulga tushishi mumkin. Любой avtomobil наличие на заказ, hammani Avtoliderda kutib qolamiz. E'tibor uchun rahmat.